Joriyning 17 iyul kuni Janubiy Koreya korxonasi Yu Enerji rahbariyati Angor tumaniga tashrif buyurdi. Ushbu korxona bilan hamkorlikda viloyatimizning Angor va Muzrabot tumanlarida umumiy qiymati 3,5 million AQSh dollarlik. Xususan tumanimizning Xomkon mahallasi hududidan qiymati 1,7 million AQSh dollarlik quyosh elektr stansiyasi qurilishi belgilangan. Yu Enerji korxonasi rahbari Changgon An boshchiligidagi delegatsiya Surxondaryo viloyatiga tashrif davomida Angor va Muzrabot tumanlarida bo'lib, loyihaning amalga oshirilishi belgilangan hududlari bilan tanishdi. Shundan so'ng Angor va Muzrabot tumani hokimliklari va xorijiy korxona o'rtasida memorandum imzolandi. My name is Changgon An. Mening ismim Changgon An. Yunerji korxonasi rahbariman. Koreya Respublikasida faoliyat olib boramiz. Bizning Surxondaryo viloyatiga tashrifimizdan maqsad hududda quyosh elektr stansiyasi qurishni amalga oshirishdan iborat. Viloyatning Angor va Muzrabot tumanlarida stansiya qurish uchun joy ham, quyosh ham juda yaxshi. Bu qulay sharoit yaratadi. Menga Surxondaryo juda yoqdi. Xursandman. Hamkorlarimizga katta rahmat. Thank you. Ma'lumot o'rnida. Loyihaga ko'ra amalga oshirilishi rejalashtirilgan quyosh elektr stansiyasining quvvati 7,5 megavatt bo'lib, 10 ming xonadonga elektr energiyasi yetkazib beriladi.